Akalar, yangi шуруповёрт larimiz yetib keldi. Bir qator ko'rsatib o'tamiz. Ko'rishlaring mumkin. Albert firmasidan bo'ladi. 24 voltli, 6 oy garantiyali, batareykasi indikatorli bo'ladi. Ko'rishlaring mumkin. Mana orqasida. Orqalari temir, 6 oy garantiyasi bor. Быстрый зарядчик da bo'ladi. 10 xil насадка si bor, yeyilib ketmaydigan yaxshi насадка dan bo'ladi. Narxini 350 ming so'm qilib beramiz. Keyingisi Shedero firmasidan bo'ladi. 21 voltli, быстрый зарядчик. Bunda ham 6 oy garantiyasi bor, 5 щеточный, молоток funksiyalari bor. Temir patron. Narxini 490 ming so'm qilib beramiz, akalar. Keyingisi Shedero firmasidan, bunimiz ham 21 voltli, 1,5 amper bo'ladi. Bunda 5 ta kapsula, bunda 10 ta kapsula bo'ladi, akalar. Narxini 400 ming so'm qilib beramiz. Komplekti bir xil. Ikkita batareyka, насадка si, быстрый зарядчик, narxini 400 ming so'm. 400 ming, 490 ming so'm, 350 ming so'm bo'ladi. 6 garantiyasi bor. Vodiy bo'ylab доставка miz ham mavjud, akalar. Nomer qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar.